Mani Instagram ahlim, mani подписчиklarim. Bugungi kunda, xudo xohlasa, JMP firmasidan конкретный sini olib chiqib qo'ydik, ko'ryapsizlar. 600 kilolik moshina rullik, uncha munchasiga dam O'zbekiston bo'yicha JMP, bilasizlar, nomerlarni. Bodon turishini qarang, bodoni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilaverasizlar. Bodo kompaniyasi mana Bodo, Alp Motor, JMP. O'zbekiston bo'yicha, O'rta Osiyo bo'yicha birinchi o'rinda. Qo'qon shahari ichidan Dang'aradan kirib kelishingizda, Nurabundan kirib kelishing. 1 tonnalilarni aksiya qilib yubordim. Obunachilarimga videomni yoqqan bo'lsa, shuni laykni bosib, qizartirib, qizartirib, hoji ota, hoji onaga moshinachalarni olib bering. Киношкаlar layklar bosib, akalarimga ayting, olib berishsin. Qarang turishini. To'liq zaryadda, to'liq, to'liq zaryadda 130 kilometr yuradi. Biz конкретный bazadan reklama qilamiz. Videom yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'ying. Yangi magazinlarimizni shunday video qilib yuboring. Mana shu yerda xohlagan narsa, mana Yulduz Usmonova mingan opamiz, Ozoda Mirsaidova, Jahongir Poziljonov va hali bor, братан, Jahongir aka. Sigirlar sog'ib, buni Motoroldan заказ qildilar. Chiqarib yuboramiz, xudo xohlasa. Sigirlariga yem toshinglar, aka. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosing.